İhlas bilan riyoning orasida yana bitta masala bor. İhlas bilan qilayotgan amaliga boshqa sabablarni aralashtirib qo'yib, shu amalni ihlosdan chetga chiqarib qo'yish bo'ladi. Masalan, bir odam bemor ziyorat qilgani boryapti. Bemorni ziyorat qilish holdan xabarlashish savobli amal. Shuni Alloh uchun xolis bajarsa, uni va'da qilingan savoblarga ega bo'ladi. Ammo u bemor kattaroq odam. Uni borib ko'ryaptiki, unga yaxshi ko'rinay deb. Bo'ldi, bunga g'araz aralashdi. Yoki uni borib kasalligidan xabarlashadiki, yaxshiroq ko'rinay, menga yaxshiroq ish bersin. Yoki hech bo'lmasa mening o'rnimda olib qo'ymasin, birontasi berib yubormasin deydi. Yoki janozaga qatnashadi, birodarlar. Faqat Alloh uchun emas, meni ham janozamga odamlar qatnashsin deb qatnashadi. Buning juda katta farqi bor. Bugun odamlar aytilgan marosimlarga borar ekan, nimaga? Men shu odamlarga bormasam, qo'shilmasam, odamlar menga ham kelmaydi. Yakkalab qo'yadi, to'yimda hech kim bo'lmaydi degan niyatda borsa, u amali ketdi, ixlosdan chiqib ketadi. Janozaga haligi niyatda borsa, janozasidan savob ololmaydi. Mana shu yerda juda ehtiyot bo'lish kerakki, xolis Alloh uchun degan niyatiga boshqa g'arazlarni aralashtirmaslik kerak. Bir bandalarga sabab bo'ladigan narsalarni aralashtirmaslik kerak. Yoki biz yana ehtiyot bo'laylik. Masalan, roza tutsam sog'lom bo'lar ekanman deb. Agar shu niyatda tutib qo'ysa, rozasining savobi yo'q. Rozaning sog'lom bo'lishlik u foydasi uning hikmati. Bandalar uni keyin ko'raveradilar, lekin niyatga bu narsa aralashmas kerak. Sog'lom bo'laman deb yoki fizkultura deb namoz o'qsa ketdi, fizkultura bo'ladi namozi. Namoz o'rniga tushmaydi. Mana bu narsalarda o'ta ehtiyot bo'lib, farqiga borishimiz kerak ekan, birodar.